Olloh beradiganini hech kim to'smaydi. Mana shuni o'qigan bir inson, man Olloh agar xohlamasam, qanday qilib menga rizqni beradi? Man Ollohni rizqini olmayman, deb sahroga chiqib ketibdi. Qani, Olloh xohlamasam ham berarmikin? Sahroga chiqib yotibdi. Oftob urgan, issiq, bir karvon kelyapti ekan. Qarasa, haligi odam yotib olgan. Karvon boshiga kelib bittasi aytibdiki, bir odam sahroda yotibdi, quyosh uribdi chog'i. Ey, olib kelinglar, yordam beringlar. Mahkam og'zini berkitib olibdi. Og'zi ochilmayapti, suv desa, o'lib qoladi, beringlar. Yo'q, og'zini ochmayapmiz deb, tishini sindirib og'ziga qo'yinglar. Tishini sindirib og'ziga qo'yganda o'ziga kelib, yo Rabbiy, tishimni qoqib bo'lsa ham berasan ekanda rizqimni. Ollohni imtihon qilish kerak emas. Olloh beradigan bo'lsa beradi, tishimizni qoqib bo'lsa ham.